Hop, 2019 yılgı Lada Vesta Cross. Kraskaları toza. 125 milyon sum aytilyapti. Mana balonlari zo'r turibdi holati, mana saka diskalik. Tepalari. Lada Vesta Cross. Eng popular ne mashina, ko'pchilikka yoqadi shu. Pastda chustitlari bor. Probegi necha? Saloni super. 127500. 127500 kilometr yurgan. Kraskalari toza, faqat naqdda. Garanti yo'q. Qayerdagi mashina? Termizdagi. Termizning mashinasi. Telefon nomerini ayting. 97 227 87 83 74. Buni savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nechiga bermadingiz? Lizingga so'rayapti ko'proq. Ha. Lekin siz narxga sotasiz faqat. Bu pozitsiya nechchi bu? Bu oddiy pozitsiyasi. Avtomat o'z mexanik. Ha, mexanikasi. Bo'ldi. 06 qidirib yurganlarga zo'r 06 bor ekan, 96 yil. 25 milyon aytilyapti. Kelishtirib beradi. Xohlasalaring bartiram, leasing ham liboyiga o'ynaladi. Faqat boshidan beriladigan pul yaxshi bo'lsa bo'ldi. Metan nechtalik? 100 talik skoch metani bor ekan. Altair balon qo'yilgan, holati o'rtacha balonni. Yirmi beş degan bilan kelishtiradi. Variantlarni gaplashsa bo'ladi, liboyini, bartermi, boshqasini. Xo'p, xol taqilgan rezinlari joyida. Xo'p, Lacetti bar qo'yilgan ekan mashinaga. Audio sistema yo'q, qolgan joylari radnoy. Telefon nomerini ayting. 88 88lik 807 0550 0550 07 bor ekan, yili 2012 yil, 37 million aytilyapti. 35 qilib beraman deyishyapti endi. Kelishgani ham kelishtirib berish mumkin. Balonlari yangi turibdi. 61 ming kilometr yurgan probegi, yangi mashina. Kraskasi qayerda? Nar tarafda. Petnomi kraskami? Ha, petnosi bor, garish u tarafida. Ozgina joyi bor, mana bu yer ichlari to'liq radnoy turibdi. Magnitofon qo'yilgan ekan. 29 ga berilgan yo'q, ha? Variant bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Variant ham gaplashsa bo'ladi. Mana motori. Propan nechtalik? Yo, metanmi? Yo, propan. Temir propan. Nechtalik? 65 talik. Faqat naqdmi yoki variantsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Variantga aytgancha bo'ladi. Ishonarli odam bo'lsa bo'ladi. Ha. Qayerdagi? Surxondaryo Denov. Denovdiki, Denovdi mashinasi. Telefon nomerini ayting. 91 lik. 670 7002. 06 sotiladi, yili 89 yil. 30 milyon aytilyapti, 26 milyon qilingan savdo, berilmagan. Motorni bir ko'raylik. Mana shunaqa ko'rinishda metani bor ekan. Balonlari ham charm qo balon qo'yilgan, yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatay sizlarga, birinchi. Bagajı kinopka bilan ochilar ekan. Mana taglari, zapaskasi joyida, mana metani. Xo'p, mashina chiqol taqilgan ekan. Audio sistemasi bor. Necha qildi dedingiz? 26. 26 qildi, bermadingiz a? Mashina cho'tib turibdi. Metal 80 talikmi? Motor qanaqa? Usulini motor. Usulini motor 06. 5 talik korobka. Xo'p, qayerdagi?
Mana ishlam. Denovda o'ziniki shahardan telefon nomerini ayting. 99 lik 024 78 49 faqat naqd sotasizmi? Garantiya yo'q. 30 deyapsiz, kelishtirasiz lekin. Bo'ldi. Mana 87-yil ishlab chiqarilgan 06 bor ekan. Holati zo'r. Mana balonlari ham yangi turibdi. Xo'p. Bars balon qo'yilgan. Mana ko'rinishi 87-yil. Yili 87 deding. Ha, 87 aytdim. Metan qanaqa? Temir metan? Nechtalik? 80. 80 keshart emas ko'r. Chol taqilgan ekan. Audio sistema bor. 80 talik metani bor. Ko'ramiz mana otxona mana. Ko'rsak, mana taglari. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 20 ga so'radi. 20 millionga bermadingiz. 25 aytyapsiz. Aytyapmiz. Ha, kelishtirib berasiz. Ha, kelishaman. 20 ga ko'p lizing ko'p so'radi, ajroq qilmasiz. Lizingga bermaysiz? Yo'q, lizing. Yo'q, faqat naqd bo'lsa berasiz. Naqd beramiz. Ha, bir so'm eksam. Kelishtirib berasiz. Qayerdagi mashin? Boshin Denovda o'ziniki. Denovda. Ha, xo'p. Telefon nomerini ayting. 97 lik 551 80 75. Dokumentlari problem bo'lmaydi. Yo'q, problem. Pul dokument qilib berganingizda pulni sanasiz. Ha, bo'ldi. Mana 85-yilgi Moskvich. Mana shuni so'ravdilar, adashmasam. 12 million aytilyapti. Rangi yashil, balonlari holati zo'r turibdi. Mana orqadan ham ko'rsatay. Biznes qilishga yaxshi. Magnetofonlari bor ekan, yaxshi turibdi. Chol taqilgan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lyapti aka. Nechiga bermadingiz? 208. 13 millionga bermagansiz, polik qilingan, Nexia rol qo'yilgan ekan. Faqat naqd sotasiz-a? Naqd. Qayerdiki? Sarosiyo. Sarosiyoning mashinasi. Xo'p, mana orqa dokument problem bo'lmaydimi? Dokumentlar qilingan hammasi. Bo'ldi, telefon nomerini ayting. Telefon nomeri qarang. 94lik 519 04 94, ha? Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. 07 bor ekan, yili 2008-yilgi. Xo'p, 07larga bu yangi degani, mana balonlari yangi turibdi. 35 million aytilyapti. Mana shu yoqqa kraska bor ekan. Mana shu yoqqa. Qolgan joyi toza mashinani. Charm xo balon qo'yilgan. Mashin chol qilingan ekan-a? Magnetofon qo'ygansiz. Qanaqa magnetofon? Pioner magnetofon qo'ygansiz. Yana nima qilgansiz? Kenvat kolonka, barq qo'yilgan. Barq bor. Pult ham qo'yilgan ekan. Buni savdo qilsang bo'ldimi? Savdo qilsam bo'ldi. Nechchi bermadingiz? 32. 32ga bermadingiz, 35 deyapsiz. Qayerdiki? Termiz. Termizning mashinasi. Gaz nechtalik? Benzinda. Yo, benzinda yuritdimi? Zo'r-ku. Telefon nomerini ayting. 93lik 227 77 11. Faqat naqd sotasizmi? Bo'ldi. Mana 011 bor ekan, 76-yil 25 million aytilyapti. Mana shuna qarangda bu yerga. Xo'p, salonni ko'ramiz. Metan nechtalik? Motorchi? Motor 03 motor, 80 talik metani bor. Bu savdo ham bo'ldimi? 18.5 ga bermadingiz. Gedo 7 balon qo'yilgan. Buni variant qilsa bo'ladi, men naqd faqat. Naqdga, ha? Shart emas. 25 aytilyapti, 18 savdo bo'lgan. Xo'p, salonni ko'rsak, saloni chiqol taqilgan ekan. Va magnetofoni bor, audio sistema. Yaxshi turibdi. Qayerdagi mashin? Boysundi mashinasi. Xo'p, faqat naqd sotiladi. Telefon nomerini ayting.
99'lik 556 81 44. Yavlaşıyorlar mı şunu benim telefonum. 85. yılda 05 07 kılınken 18 milyon aytılı yaptı. Geliştir bir adı. Hani balonları yangıyken aylantırıp göstererek sizlere yani arkadan görünüşü 18 aytılışı. Yani en savdalaşasınlar geliştir bir adı. Maşını çikol takılgen bagın telefonu var. Gaz var mı? Metan var, gaz var. Metan koyulgen iken, bariyen var iken. Dima kayırdaki maşın? Altın soydaki. Altın soydaki, savda böldü mü? Savda. Savda abi. Öntür milyonluğa verilmegen. Fakat ne satası? Telefon numarı da ettim. 90'lik 645 1991. Şu numarayı telefon kılıyorsunuz. Yani 2012 yılda Samara boreken narka 45 milyon aytılı yaptı. Yani motor görünüşü. Balon. Balon holat zor turibdi. Minnel balon qo'yilgan. Onu aylantirib ko'rsatay sizlarga. Keyingi yani ma'lumotlarni olamiz. Lada Samara. Mana shunda ko'rinishda. Hozir mana shuni qorasi sotildi, 38 millionga sotildi boya. Yilini bilmayman lekin uni. Kraska qanday? Kraska ravon. Super. Kraska suratni 119 ming kilometr yurgan. Savda ham bo'ldimi? Savda bo'ldi. 38 yarimga berilgan yo'q. 45 ga beriladi. Yana kelishtirib beradi. 45 deyapti ekan. 38 yarim bo'ldi. Rejilagan 12. 119 ming. Nomerni ayting. 99'lik 711 58 19 bo'ldi. Yana bitta mana 87 yilgi 07 narxi 20 million aytilyapti. Mana balonlari yaxshi turibdi. Xo'p, mana motorni ko'radigan bo'lsak, ko'rinishi mana shunaqa ekan. Bu nimada yuribdi hozir? Temir balon. Temir metan, ha? Nechalik? Hozir birdan ko'ramiz. 80 talik, 80 talik mana zapaskalari ham joyida. Mana tagini ko'ramiz. Tagi ham zo'r turibdi, chirimagan. 20 million aytilyapti. Qayerda ekan mashin? Sirdaryo deysizmi? Dokument qanday bo'ladi? Na, dokument bes problema, unaqa muammo bo'lmaydi. Chiqol taqilgan. Mana saloni, audio sistema yo'q desa ham bo'ladi. Savdo bo'ldimi? 15 vermediniz ha? Fakat nakit mi? Ha? Nakit mi fakat? Harap. Telefon numarı da etin. Var. Telefon numarı. 97'lik. Var en kim ilacı var. 97'lik. 846. 26. 87. Bana yeni 86. yılda. 06. Telefonu ne var kılıngan. Bana balonları yakıştırdı. Taka diske koyulgan. Motor tarafını bir ko'ramiz. Mana motori. To'liq hamma joyi yangi ekan mana ko'rib turibsizlar. Migalkalari, hamma narsasi bor. 82 yil ekan yili. 82 yili. To'liq navorat qilingan mana orqa stoplari. Pul bilan ochiladi. Orqa tanirovka qilingan. Chiqol koja qilingan poliga joyida. Salonda ko'raylikda. Rul ma'lumimi? Nima bu? Rulda zo'r qo'yilgan, bunday rul qo'yilgan. Koja qilingan mana torpedalari. Mana shu holatda. Qayerdagi mashina? Dinov mashina. Dinovdagi 40 million savdo ham bo'ldimi?
Hali bugün yok. Variant klaslar mı naqd mı faqat? Naqd. Faqat naqd beriladi. Mana kataloglari ham ko'cha qilingan, to'lni. Yani metan nechtalik? Yo'qmi? Benzinda yuribdi, mejiger o'rnatilgan ekan. Stoplarni ko'rdim. Telefon nomerini ayting. 94lik. 464. 0444. Motor qanaqa? 11 motor. 11 motor usilini qilinganmi o'shini? Karobka 5 tali. 5 tali karobka. Lada Priora rangi oq, 2013 yil, 60 million aytilyapti. Mana ko'ringlar, balonlari ham sarim qo balon qo'yilgan. Set turibdi balonlar yangi. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Mana orqasi Lada Priora. Priora. Hop, salonlarni bir ko'raylik-da. Salonlari yangi, ichkarini. Salonlari ham chetda turibdi, mana ichxonalari poligi bor, rezin qo'yilgan. Hop, saloni super ekan, ana. Chetda turibdi mana, bar ham qo'yilgan. Probegi nechchi? Bismillah, mana bal motorni ko'ringlar. Yangi turibdi mashina. Probegi nechchi probegi? Probegi 62000 yurgan. 62000 yurgan. Kraska qanday? Ferdem kraskasi. Qarochi hamma joy chetki mashina. 60 aytayapsiz, kelishtirib berasiz. Telefon nomerini ayting. 90lik. 568 20-21 mana usilitel kolonkalar qo'yilgan pioner mejigar putlarigacha bor. Denovdika? Denovdika. Bo'ldi. Mana 2008-yilgi Lada. Bir aylantirib ko'rsataman, ikkinchilarini ham ko'ramiz. Gentro degan balon qo'yilgan, yangi balon. Bo'ldi. Mana orqadan ko'rinishlari. Mana metani bor. Taglarini ham ko'rsak, zapaska joyi, zapaskasi yo'q, mana temir metani bor ekan. Saloni bir ko'raylik. Bunday o'xshagan. Mana bu tarafdan ko'rsataman sizlarga. Lada Priora 48 million aytilyapti. 2008 yil, mana saloni super, chetki turibdi, mana ichlari bar bor, audio sistema bor, salon yangi mashina ekan, bunday bo'lganda pioner magnitofon, usilitel kolonka, metani nechtalik ekan? 65 talik metani bor, kraska toza ya? Kapotni ichida petnosi bor ekan, qolgan joyi javob zo'r mashina. Telefon nomerini ayting. 97lik. 547. 42 42. Telefon qilib gaplashasizlar, Denovda mashinasi.